Assalomu alaykum. Hammabop oshxonasi kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga yarimta no'xatdan sho'rva tayyorlashni ko'rsatib beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Idishimizga 200 gram yarimta no'xatni solib, yaxshilab yuvamiz va suv qo'yamiz. No'xatlarimiz ko'mguncha suv qo'yamiz va yarim choy qoshiqda iste'mol sodasini qo'shib aralashtirib qo'yamiz. Bunimiz 3-4 soat turish kerak. Ovqat qilishdan albatta 3-4 soat oldin uyutib qo'yishimiz kerak. Chunki buni pishishi juda qiyin bo'ladi. Bizga ekranda turgan masalliqlar kerak bo'ladi. Go'sh, piyoz, sabzi, kartoshka, qizil yashil bulg'or qarampiri, tomat va karam kerak bo'ladi. Mana bularimizni yaxshilab to'g'rab, chiroyli qilib olamiz. Qozonimiz qizib turgan qozonimizga 150 mg'da yog'ni, o'simlik yog'ini qo'yamiz. Va piyozimizni solib yaxshilab qovurib olamiz. Go'shimizni ham qo'shamiz. Go'shimizni ham xuddi shunday to'rtburchak shaklida to'g'rab oldim. Buni ham yaxshilab qovurib olamiz. Masalliqlarimizni qancha uzoq qovursak, shuncha mazali bo'ladi. Sabzimizni ham yaxshilab qovurib olamiz. Sabzimizni ham to'rt burchak gulli pichoqda to'g'rab oldim chiroyli ko'rinishi uchun. Buni ham qovurib olamiz. Kartoshkamizni ham qo'shamiz. Buni ham yaxshilab qovurib olamiz. Qizil yashil bulg'or qalampirini qo'shdim. Agar sizlar bir xilini xohlasanglar, uni qo'shinglar. Xohlasanglar, ikki xil qilib qo'shsanglar, juda ham chiroyli ko'rinishi bo'ladi. Karam qo'shamiz. Karamni ham yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Karam ham juda boshqacha maza beradi ovqatimizga. Karam qo'shib ham sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Tomat qo'shamiz. Tomatni o'zim tayyorlaganman. Tabga qarab tuz qo'shamiz va uni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Uyutib qo'ygan garohimizni suvini to'kib tashlaymiz va qozonimizga solib uni ham qovurib yuboramiz. Buni albatta uyutish kerak. Uyutmasak ko'pincha pishmay qoladi. Ko'p sinaganman. Shuning uchun doim uyutib qo'yamiz garohimizni. Yaxshilab qovuramiz. Va qozonimiz to'lguncha suv qo'yamiz. Ko'proq qo'yamiz. Chunki bu qaynab ozayishi bor. Pishguncha qaynaydi o'rta olovda. Mana no'xatlarimiz, ovqatimiz qaynayapti. 1 soat, 1 soatdan oshiqroq taxminan pishadi. Endi bunga men rolton priprovasini qo'shdim. Sizlar xohishlaringizga qarab qo'shsanglar ham, qo'shmasanglar ham bo'laveradi. Va ukropni to'g'rab, uni ham qo'shib yubordim. Bundan keyin yana 5 minut qaynadi ovqatimiz. Mana bizni ovqatimiz endi pishdi. Va buni idishlarimizga qo'yib, tanovul qilishimiz mumkin. Mana bizni judayam mazali yarimta no'xat sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Sizlar albatta shu usulda tayyorlab ko'ringlar. Albatta sizlarga no'xat sho'rvamiz juda yoqadi. Mazali bo'ladi. Sizlarga no'xat sho'rva yoqqan bo'lsa, kanalimga a'zo bo'lishni unutmang. Kelasi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat Allohga omonat bo'linglar.